Испания Суперкубога финалдаги рақибимиз маълум. Марселога 4 клубдан таклиф бор. Реал Барселона футболчисига кўз тиккан. Ассалому алейкум, ҳурматли Реал Мадрид мухлислари. Сизларни каналимизда кўриб турганимиздан бағоятда хурсандмиз. Видеога жамоамиз учун 1 дона лайк тугмасини босиб қўйишни унутманг. Бугунги дастуримизнинг қисқача анонси билан таништингиз. Ана энди хабарларга батафсил тўхталамиз. Реал yetakchisi jarohat olgan. Madridning Real klubi bosh murabbiyi Carlo Ancelotti Ispaniya Superkubogida Barselonaga qarshi o'yindan so'ng hujumchi Karim Benzema jarohat olganiga qaramay, ahvoli yaxshi ekanini aytdi. Karim yaxshi, u jarohat oldi, lekin hammasi joyida. Yakshanba kuniga qadar tiklanish uchun vaqtimiz bor, dedi Ancelotti o'yindan keyingi matbuot anjumanida. Eslatib o'tamiz, 12 yanvar chorshanba kuni qaymoq ranglilar Ispaniya Superkubogi yarim finalda Kataloniyaning Barselona klubini 3-2 hisobida mag'lub etishdi. Gollardan birini Karim Benzema kiritdi. Bu to'p fransiyalik hujumchi uchun ushbu mavsumda 23-chi to'p bo'ldi. Futbol korpul shash mumkin bo'lgan kompaniyaga o'tingiz, foizlik bonuslar super kishpiklar sizni kutmoqda. Kompaniyaga o'tish yo'lagi kommentariyada. Ispaniya Superkubogi Realning finaldagi raqibi ma'lum. Ikki atletlar o'rtasidagi bahs yakuniga yetdi. Ispaniya Superkubogi yarim finaldan o'rin olgan Atletico Atletik uchrashuvi nihoyasiga yetdi. Ushbu bahsda nominal mehmonlar 2-1 hisobida g'alaba qozondi. Dastlab 62 daqiqada bilbaoliklar posboni Unai Simon o'z darvozasini ishg'ol etib qo'ydi. Keyinchalik Alvarez va Williams tomonidan urilgan gollar Atletik jamoasiga g'alaba taqdim etdi. Shunday qilib matraschilar final yo'llanmasidan quruq qoldi. Finalda Real Atletik to'qnashuvi guvohi bo'lamiz. Marseloga 4 klubdan takliflar bo'lmoqda. U Braziliyaga qaytishi ham mumkin. Real Madridning braziliyalik himoyachisi Marselo faoliyatini o'z vatanida davom ettirishi mumkin. AC nashri tarqatgan xabarga qaraganda 33 yoshli futbolchiga Fluminense, Botafogo va Palmeiras klublaridan takliflar bor. Marseloga shuningdek Trabzonspor klubi ham qiziqmoqda. Biroq unda Turkiya chempionatida o'ynash istagi yo'q. Eslatib o'tamiz, Marseloning Real bilan amaldagi shartnomasi joriy mavsum oxirida o'z nihoyasiga yetadi. Shu sababli u yozda erkin agentga aylanadi. Real Barcelona futbolchisiga ko'z tikkan. Katradio nashri xabariga ko'ra, Ronald Araujo Real Madridning transfer maqsadiga aylangan. Nashrning ta'kidlashicha, Florentino Perez urugvaylik futbolchini 2023 yilda shartnomasi yakuniga yetganidan keyin tekinga qo'lga kiritishni mo'ljallamoqda. Qayd etilishicha, Real Madrid markaziy himoyachini Barcelona bilan yangi shartnoma imzolashdan oldin o'z safiga qo'shib olishga harakat qiladi. Oldinroq Barsa Araujo bilan shartnomani uzaytirmoqchi ekani xabar qilingandi. Ammo buning uchun klub uning moliyaviy talablariga javob berishi kerak. 22 yoshli futbolchi klub safida 60 dan ortiq o'yin o'tkazib, asosiy jamoa futbolchisiga aylangan.